Amir Temurda dushmanlarga nisbatan yagona ustunligi bor. Nima bilasizmi? Jo'grafiyani zo'r biladi. Misol, Yildirim Bayazid bilan jang qilayotganda Kavkaz hududidan kirib kelib, Sivas shahriga. U yerda jang boshlanadi. Yildirim Bayazid Amir Temurda kelganini eshitib, Sivasga qarab yuradi. Lekin Amir Temur Yildirim Bayazid kelmasdan oldin janubga qarab yuraveradi. Yildirim Bayazid Amir Temurda o'zini jo'grafiyasida qidirib yuradi. Amir Temur esa Qayseridan Anqaraga qarab yuradi. Ya'ni bilganingiz, Amir Temur begona bir davlat podshohini o'zini davlatida adashtirib qo'ygan. Jo'grafiyani shu darajada zo'r bilgan. Amir Temurda yana bir ustunlik tarafi armiya tayyorgarlik ko'radi. Ertaga yo Osmoniylarga yo mamlukiylarga qarab yuramiz deb o'ylanib tursa, Amir Temur Hindiston yuramiz deydi. Hech kim tasavvur qilmagan, xayoliga keltirmagan narsalar qiladi. Oldindan taxmin qilib bo'lmagan Amir Temur. Uning ustunligi esa bilimida, jo'grafiyani zo'r bilishida va davlat tashkiloti kuchliligida. Do'stlar, ana sizlarga zo'r imkoniyat. Geografiya mahkumlari. 10 ga yaqin davlatda muammolari yoritilgan. Biz o'zimizni jo'grafiyamiz muammolarini bilmaydigan bo'lsak va atrofimizni bilmaydigan bo'lsak, qancha qiynalamiz. Sizlar uchun maxsus chiqarildi. Pir nashriga murojaat qilsangiz O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishadi. Oxirgi paytda shu xalqaro munosabat yo'nalishida o'qiyotgan do'stlarimiz qaysi kitobda o'qiylik deb so'rayapsizlar. Mana sizlarga. Ikkinchisi esa Suhrob Boronovning Sharq nomli asari. Shu Sharq muammolari, Fors va arablar o'rtasidagi muammolarni ham yoritgan ekanlar. Batafsil, sodda, tushunarli tarzda. Ikkalasini ham Pir nashriga murojaat qilsangiz O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishadi.